Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, akalar, ukalar. Sizlardan iltimos qilaman, mana shu videoni oxirigacha ko'rishlaringizni, shu videoni ilojini boricha istalgan tarmoqlarga, Telegram, Instagram shu tarmoqlarga tarqatib berishlaringizni. Nimagaki sizlarning bizga yordamlaringiz kerak. Hozir sizlarga bir narsa ko'rsataman. Mana bu ko'rib turganlaringiz Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi Saroy jome masjidi. Shu xalqimizni yordami bilan shu darajaga yetdik inshaalloh. Hammalaringizga kattakon rahmat. Hozir shu sharoitda shu tashqi fasadga mablag' yetmayapti. Mana Xorazmdan akalarimiz kelishgan. Mana ishlashyapti. Shunga domlamiz, mahalla, masjid ahli iltimos qildi. Shu videoni qo'yib bering, ozgina qiylanyapmiz. Shunga hozir video qilyapmiz. Agar imkoniyatlaringiz bo'lsa, mana karta nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Ko'ngillaringizdan chiqarib shu masjidimizni tashqi fasadi uchun yordam qilishingizni so'raymiz. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana ustakalarimiz ishlayapti. Agar shu videoni tarqatib qo'ysalaringiz ham sizlarda shu fasadga, shu ishga hissalaringiz qo'shilib qoladi. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin akalar.